Rokki. Kuchuyim. Shu ko'pchilik gapga tushunishingizga hayron qolyapti-da. Qanaqa qilib o'rgatgansiz deyapti. Oddiy o'rgatganman deyapman. Bor, kir uyga endi. Kir. Bor, kir, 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 kir. Bitta gapga tushunishingni ko'rsatib qo'y. Kir uyga. Kir, kir, kir oqa. Ana. Kel bak. Kel. Kel, kel, kel. Kel. Ana. Bor, kir uyga yana. Yana bitta ko'rsatib ber. Kir. Kir uyga. Kir, kir, kir. Yana bitta ko'rsatib ber. Kir. Bor, kir uyga. Kir, kir, kir. Chiq. Kel endi bak. Kel bak. Kel Rokki, kel. Kel bak. O mani susuqcham mani, pusuqcham mani. Kuchuyim mani, puchuyim mani. Shunaqa esi ko'p itim borda mani. Instagram yulduzi chiqing endi, mashhur bo'lib ketdingiz. Kel. Kel bak. Internetda ancha mashhur bo'lib ketding, ha? Qalaysan? O turishlar boshqacha. O, billat. Tovuqlarimni qo'yib yuboraman. Kirib tur uyga. Kir uyga. Kir, kir. Tovuqlarimni qo'yib yuboraman. Kirib tur. Chiqmay tur, hop. Chiqmay turgin, hopmi? Tovuqlarim chiqib olsan, keyin chiqaverasan. Bilasan-a, tovuqlar sendan qo'rqadi. Chiqmay turgin. Ular chiqib olsin, sendan qo'rqishadi. Bo'ldi, chiqaver, keyin. Kel baq. Kelaver endi. Hamma tovuq chiqib ketdi mana. Kel, kel baq, kel, kel. Ha, o'zimni esi ko'pim. Kelaver, kel, kel, kel. Kelaqa, kelaqa, kelaqa. O'zimni esi ko'pim. Gapga tushunadigan. Sani bekorga kichikligingni, kichkintoyligingni gapirib o'rgatmaganman-da. Shu gapga tushunsin deganman-da itim. Aqlli itim o'zim. Kir uyga. Kir. Mana shunaqa senga uy yasab berganman, qara. Qishda bemalol issiqqina, qara. O'zi taxta, taxtani ustiga yana taxta. To'g'rimi? Bunaqa uylari bor buni. Ana. Rokki. Qara, mana oyog'imchi, oyog'im boshingda turib tursin. Mayli. Mana qara. Voy, ma. Rokki. Turib tursin. Turib turarsin endi. Ha, turib turarsin endi. Ha, endi turarsan. Nima bo'ladi shu yerda turib tursa? Tursin, turarsin. Shunday turadi xolos. Hozir senga suv olib kelaman. Suv ichasanmi? Ichsang kerak-ku. Senga yangi suv olib kelyapman. Suv ichasanmi? Kel. Kel baq, kel. Kel itim. Yangi suv. Ol suv ich. Suv ich, ol. Rokki tovuqlarni qamab olib uyga kirib tur. Kir. Kir, kirib tur. Kir. Tovuqlarni qamab olib uyga kirib tur. Kir. Rokki chiqmay tur, tovuqlarimni qamab olay. Rokki chiqmagin, ha? Tovuqlar qamab olaylik. Chiqma. Qolmadimi boshqa? Aniqmi? Yo'q. Bo'ldi, chuqur tovuqlar kirib ketdi. Kel. Kel baq. Kel. Bo'ldi. Shunaqa tovuqlar chiqqanda, kirganda, shu uyga kirib tursang, tovuqlarim hurkmaydi, qo'rqmaydi. San bo'lsang, ular kirmaydi ham, chiqmaydi ham. Молодец.